Har bir inson tug'ilib, voyaga yetgan zaminni sevadi, ardoqlaydi va fidoyi bo'lib mehnat qiladi. Ijodkor esa uni mahd etishni qarzdorlik hissi deb biladi. Shu bois o'z vatanini jon qadar sevib, unga ehtiromini satrlarga sindirmagan shoir kam topiladi. Ona vatan so'zi shuning uchun ham she'riyatning bosh mavzusi bo'lib qolgan. Vatan sarhadlari sari kirib boraversak, uni yanada teran his qilamiz, qadriga yetamiz. O'zbekiston shuning uchun ham tabarruk zaminki, har bir shahri, har bir viloyati tarixiy joylarga boy. Shunday ulug' shaharlardan biri Samarqanddir. U haqida ko'p asarlar yozilgan, qo'shiqlar kuylangan. Ushbu kitob qadim Samarqand haqidagi she'rlardan tuzilgan guldasta deb bilgaysiz. Samarqand. Sharafli bag'rikeng maydon Samarqand. Zarafshon birla zar afshon Samarqand. Havosi toza go'yo jon Samarqand. Yeri zar qaynagan zo'r kon Samarqand. Suvi jonga baxsh etarga qon Samarqand.